Akalar, eksperimentni jinni sang'isi 6 tonnali Zilli Gentra torta oladimi? Ko'ramiz. Ketdi, aka. Stop, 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 torta olmadi. Tutab ketdi hamma yoq, akalar. Endi ikkita Gentra. Ketdi, akalar. Stop, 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 stop. Torta olmadi. Endi uchinchi Gentrani qo'shamiz. Ketdi. Stop, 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 stop. Stop. Ne'matilla aka. Nechta tortadi deb o'ylayapti? Torta olmaydi bular. Nima qildingsan, ukam? Hozir bitta mashina qo'shamiz, o'sha tortadi. Nima mashina? Cobalt qo'shamiz. Ko'ramiz, akalar. Ketdi. Endi Cobaltni kuchini ko'ramiz. Ketdi. Ketdi. Voy, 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 stop, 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 stop. Yurib ketdi, yurib ketdi. Akalar, ko'rdinglar, Cobalt hal qilib tashladi. Cobalt akalarim, bitta like bosib qo'yasizlar. Akalar, biza bekordan bekorga Qo'qonga kelganimiz yo'q. Bu ma'lumotni sizlarga aytmasa bo'lmaydi. O'rtoqlar, tanishinglar, Sabun kompaniyasining boshlig'i Umidjon aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi yo'ldilar. Rahmat, aka. Nima bu shaharga kelib to'palang, shovqin suron, baqir chaqir bu? Nima Aka, holat? rozi bo'lasiz, endi bizani подписчик lar shunaqa kontentlarni yaxshi ko'rishadi, aka. Umidjon aka, bitta yangilikni eshitib qoldim. Siz o'zingizni подписчик laringizga, obunachilaringizga butun boshli uyni hadya qilmoqchisiz. Qachon u? U 24-noyabr kuni biz onlayn taqdimotimiz bo'ladi. O'shanda menga obuna bo'lishgan obunachilarimizga ichidan aniqlab xonadon sohibini e'lon qilamiz. Mutlaqo tekinga. Mutlaqo tekin. Qo'qonni markazida Sabun kompaniyasini hamma biladi, aka. Bosh to'lovsiz 60 oyga bo'lib o'zini pulini to'lashga xonadon xarid qilsa bo'ladi. Foiz va penyalarsiz. Qo'qonda hali hech qaysi tadbirkor bermagan taklifni Umidjon akam beryaptilar. Ya'ni uyni sizlar shundoq yutib olasizlar. Qaranglar, uy yutib olish uchun Umidjon akam profillariga obuna bo'lasizlar va profil shapkasida silka turibdi. Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, o'rtoqlar. Akalar, hech qancha vaqt qolmadi. Prosta obuna bo'lsangiz, butun boshli uy sizniki. Okey, joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rozi bo'lasiz. Ukajonlarim.